Vayner Ozod Xurramov Maryam Tillayevaning intervyusidan so'ng ayrim insonlarga achchiq gaplarini gapirdi va O'zbekistonga borib intervyu berishini ham qo'shimcha qilib o'tdi. Men shunaqa 200 lamachchi odamlarni yomon ko'raman u. Aytadiku mana orqasi bilan yuzi bir xil deydi o'qituvchim meni. Shunaqa yomon ko'raman. Yaqinda bilasizlar Maryam Tillayeva bilan bo'lgan kelishmovchilikni uni postiga kiryapman-da. Kirsam prem like bosganlarni ko'ryapman-da. Chala men bilan birga o'rtoq bo'lgan qaysidir biri Dubayda yashaydi, qaysidir biri Turkiyada yashaydi. Hammalarni ko'ryapman. Ne unaqa 200 lamachisizlar? Ne unaqa? Men oldimda takoy sizlarda u yoqda takoy like. Ha, gazini bos takoy yirtuni. Xudo xolasa men intervyu uchun Toshkentga bir kunga boraman, bir kunga Toshkentga intervyu beraman va qaytaman qaytib Dubayga. Special intervyu uchun. Ot men hamma narsani doskonalni gapiraman. Kim men haqimda nima deyapti, unga atvet. Hammatta mamunisi mashenik dedi unga atvet. Absolyutno hammasiga hali bu intervyu katta shov-shuv bo'ladi.